Odil Yoqubov, Ulug'bek xazinasi. To'satdan ala quchining miyasida bir narsa yarq etganday bo'ldi. Xazinani o'sha g'orga yashirmoq darkor. Uning xayolini cholning, nechun talmovsirab qolding Mavlono, degan ovozi bo'ldi. Qani, o't bu yoqqa. Chol o'ng tomondagi ustiga po'stak tashlangan katta to'nkani ko'rsatdi. Tortinmay o'ltirgaysan Mavlono. Bu to'nkada osiy bandaning adashi, sohibqiron Amir Temur o'ltirib, mana bu kosada. Chol qo'lini cho'zib, kitob terilgan tokchaning ostidan katta mis kosani oldi. Mana shul kosada faqirga boda tutgan. Faqir esa unga nasha chektirgan men, Mavlono. Alaqushchi endigina Usta Temur Samarqandiy degan mashhur temirchining g'orida turganini tushundi. Amir Temur lashkarida xizmat qilgan bu odam to'g'risida Alaqushchi ko'p g'alati hangomalar eshitgan, lekin o'zini ko'rmagan edi. Alaqushchi tavozi bilan qo'l qovushtirib, chol ko'rsatgan to'nkaga o'tirdi. Qalandar esa cholning yoniga cho'nqaydi. "Ha, Mavlono Alaqushchi," dedi chol. "Siz Muzaffar Fotih, Amir Temur Ko'ragoni o'ltirgan to'nkada o'ltiribsiz. Amir Temurdan so'ng bu to'nkada uning farzandi Xoqoni Said Shohruh Mirzo o'ltirgan edi." Chol sirak, lekin o'siq qoshlarini silab, miyig'ida kulimsiradi. "Ul zoti sharaf quyma oltin olib kelib turkum, qiblagoh Amir Temurga yasagan qilichday qilich yasab berarmish men. Bilmaydurlar kim, qilich yasamaslikka ont ichgan men." Bu to'g'rida ham Alaqushchining quloqiga allaqanday mishmishlar chalingan edi. Go'yo Shohruh Mirzo Samarqandga tashrif buyurganida mashhur bir temirchiga qilich buyurgan, temirchi esa qilich yasashdan bosh tortgan. Shohruh Mirzo darg'azab bo'lib, uni dorga osishga buyurgan. Lekin Mirzo Ulug'bek aralashib, temirchini o'limdan olib qolgan. Alaqushchi cholning qora qurum bosgan sirajin yuziga, paxmoq qoshlari ostidagi tirak ko'zlariga hayajon bilan tikildi. Cholning keng yuzi, ko'ksiga tushgan oppoq soqoli, kuch yog'ilib turgan baquvvat jussasi, tizzasiga tirab o'tirgan qoq suyak qo'llari xuddi cho'ng qoyadan o'yib yasalganga o'xshar, vujudidan bo'lakcha bir mardonavorlik, iroda, kuch yog'ilib turardi. "Ont ichmog'ingizga ne sabab bo'ldi, otaxon?" dedi Alaqushchi. Chol qurum bosgan sirajin yuzini bujmaytirib, qo'lini siltadi. Buning hangomasi uzoq inim. Alqissa, kamina Amir Temur lashkarida aslaha soz edim. Usta Temur Samarqandda yasagan qilichlarning dong'i Yamandan Yasangacha ketgan edi o'g'lim. Bir kun sohibqiron bir qilich buyurdi. Sopi oltindan, o'zi po'latdan bo'lsin. Chopganda toshni kessin dedi. Yasadim. Shunday qilich bo'ldiki, Amir Temur qo'lida to'nkaday toshni yog'dek kesdi. Sohibqiron xushnut bo'lib, egnimga zarbov to'n yopdi. Ammo falakning gardishini qarang, Mavlono, sal o'tmay ul shohi beshafqat osiy banda yasagan shul qilich bilan Ko'ksaroy maydonida yolg'iz og'am birdan bir jigargo'shamning kallasini oldi. Chol ko'zlarini yumib, lablarini pichirlatib tilovat qildi va yuziga Fotiha tortdi. Jigargo'sham sarbadorlar sarkardasi edi, Mavlono. Ko'kragida sher yuragi bor edi. Faqirga hamisha aytur edi: "Inim Temur, qo'y shul hunarini. Kimki shohlarga qilich yasab bersa, gunohi azimga qoladur. Tongla mahsharda jazosini tortadur", der edi rahmatli. Yo'q, ko'nmagan edim. Ul sohibqironning shirin kalomiyu tortiqlariga uchgan edim. Ammo bul yumushim Parvardigori olamga maqbul bo'lmagan ekan, axiri jazoimni tortdim. O'zim yasagan qilich bilan o'z jigargo'shamning boshi olinganini ko'rdim. Og'amga qo'shib yana 32 mart o'g'lon, 32 sarbadorning boshini tanadan judo qildi. Ha, o'g'lim, o'zim yasagan qilich to'kkan jigargo'shamning qonini ko'rdim. Ko'rdim-da, bir tunda Amir Temur inom etgan hamma saroparlarga o't qo'yib, boshimni olib tog'larga chiqib ketdim. 4 yil boshimga quloq, ustimga janda kiyib, bu yog'i Badaxshon, bu yog'i Balx, undan narisi Hiroti Bag'dod, Makka-yu Mukarrama barini darbadar kesib chiqdim. Endi o'z elimni ko'rmoq nasib bo'lmas, suyaklarim yot ellarda kalxatlarga yem bo'lar deb o'ylagan edim. Yo'q, devonaning ishini Xudo o'nglar ekan, bolam.
اول بیرخم شاخ چین و ماچنگه یرش قلب اترار استده دار فنادن دار البقاگه رخلت ایتب دور دیگن خبر گیتده. آسی بنده اوز یرتنین قدرنه مسافرلکده بلر ایکن اغلم. بول خبرنی ایشتدم و بیلن مخکم باغلب قولمگه اصانه آلب یلگه تشتم. 12 آیو 5 کن دیگنده کزمگه ماوراو نخر سرخطی کرنده. جایخونگه یتب بی خوشی قلدم بالم. چال قره قره یوغان برماقلار بلن کز یاشلارنه سدرب تشلب سکوت که چومده. علاقشه یه راستدن قلندرگه قراده. او هم ساقالانه تتاملب بر نقطه گه تکیل بودرر اوز یرتنی اسلب اکسینگن بولسه کرک سونیک یوزده تیران بر مخصولیک اکسی درده. مولانا علاقشه دیده چال. الله گدای قلندر سر اسرارنین بر چیتن آشده. فقر ایلم درگاخدن سو ایچمگم من. اما خیرات و بغداد و دمشقته کوب مدرسه آلیلرده حولی سپرب کوب دانشمندلرنین خزمتلرن قلگم من. پر حکمت صحبتلردن بخرمند بولگم من. القصه نه خزمت درکار بولسه ایم اسمین بالم. علا خوشچی قلرنی کوکسیگه قویب تازم قلده. مین مین رحمت سیزگه والامت سیز شخزاده مرزا عبداللطف تخت و تاج اشقده موراون نخرگه باسترب کرگندن واقف درسیز. چال باش ارغده. اوز پدرگه قلیچ کترگن زرریات انشاءالله حق تعالانین قخرگه یلقر مولانا. انشاءالله دعاینگیز مستجاب بولغی. اما دولت پناخ مرزا اولوغبیک موراون نخرده 40 یل حکم سرگنده رصدخانه دی جمعی اول علوم برپا یتب کوب پر حکمت کتابلر کوب نایاب قلیازمالر کوب علم دردانالرن توپلگن ارده. اینده بو نادر خزینه خف آستده ترب در. بو علم خزینه‌سنه جاخل گمراخلردن ساقلماقنه مرزا اولوغبیک کمینه زمسیگه یکلگن ارده. مرزا اولوغبیک چال کزلرنه یومب افتارده. های اددن شنده زکا آدم قزغون سرکردلرگه اشانب قرگن چاقده کوب پند یده. کنگلنگزگه کلمسن مولانا اما اروش بخانه بو امیر و امارا کفنگه دا قلده بز بیچارلرنه. جاور بولگنده بز ده کمبغل هنرمندلرگه جاور بولده اغلم. علا خوشچه قزرن قرب یرگه قرده. نی چاره؟ استاد حق، بو اروش یالغز فقرای مز، استادنین اوز باشگه هم کوب مصیبت سالده. قلندر ارنده بر قزغالب، آتخان دیده. حاضر بو سوزدن فایده یوق، ایلم خزینه سه خف استاده قلگندر. بس، استاد کفتنه اونین تزدسگه قویده. قنچه صندق لازم دیدین؟ 15-20 صندق بولسه کفایه. قچان تیار بولماغی کرک. قنچه که تیز بولسه نور استگه اعلا نور، دیده قلندر. و خورجونگه ایما قلب قشب قویده. تلانه ایماس مز آتخان؟ تلانه سوزنه ایشتکن چال ایجر غنب یوزنه برشترده. او اسق قاشلارنه سلب خیال اویلنگه قلندرگه یوزلانب. ارتگه شامدن کین بر خبر آلورسین اغلم دیده. رحمت بزرگوار بونو نی قلورمز؟ قلندر خورجونه کرسطب کلده. ایچه طول آلتن. کم ماغ درکار. چال شنده دیب قبله تاماندگه قرانغه خانگه اشاره قلده. Olib kirib ko'mgaysin. Faqirga oltin ne, temir ne farqi yo'qdir. Qalandar xonaqoqdagi temir tersaklarni bir tomonga surib, tizzadan keladigan chuqur kavladi. Tilla va javohirlarni chuqurga xurjuni bilan ko'mib, ustiga tuproq tortdi-da, temir tersaklarni uyib qo'ydi. Ali qushchi usta Temur Samarqandiy bilan xayrlashib, Qalandar ikkovlon g'ordan chiqarkan, go'yo yelkasidan tog' qulaganday yengil tortdi. Tashqarida hamon sovuq bo'ron o'rlar quturar edi. Shamol kuchayib bulutlar tarqagan, osmon g'uj-g'uj yulduzlarga to'lib ketgan edi. Tong yaqin bo'lsa kerak, har joyda xo'rozlar qichqirar, itlar hurar, eshaklar hangrardi. Ular kelgan yo'llaridan orqaga qaytishdi. Jarlikdan chiqib, rasadxona darvozasiga yaqinlashganlarida oldinda borayotgan qalandar ala qushchini qo'lidan شب اشلب یول یقصه دگه چنار پنسگه تارده. دروازه تاماندن کمدر حق دوست یا الله دیب غنغلب کلارده. قلندر علا خوشچنه پنده قالدرب اوز دروشنین یولنه توسته. ها قشقر بو یاقلرده نی قلب تین تراب یورپسین.
Qashqir bir nima deb po'ng'illadi. Bilib qo'yg'ilay, sen qashqir bo'lsang, men yo'lbars bo'lurman. Agar ayg'oqchilik azmida yurgan bo'lsang, g'ilay ko'zingni o'yib olib, o'zingga osha turmen. O'qdingmi? Darvesh javob bermay, o'zicha so'kindi-da, to'tiqushdek sayraganicha bog' maydon tomonga o'tib ketdi. Qalandar bir lahza kutib turdi. So'ng ala qushchining yoniga qaytib, ehtiyot bo'lmoq darkor, Mavlono dedi. Shayx hazratlari ayg'oqchi ustiga ayg'oqchi qo'yib tur. Mana 2 kun o'tdi. Mirzo Ulug'bek Ko'ksaroyning chekkasidagi bir xonada o'z yog'iga o'zi qovrilib yotibdi. Eshikdagi yasovul hatto tahoratga ham chiqarmaydi. Tahorat suvini ichkariga beradi. Mirzo Ulug'bek Ko'ksaroyda yarim asr istiqomat qilib, bu xonani ko'rmagan ekan. Xona sovuq va nimqorong'i. Faqat shiftdagi tuynukchadan bir hovuchgina nur tushadi. Xonada gilamu, bir ikkita ko'rpacha. O'rtadagi xontaxtada sovib qolgan kabob va meva cheva. Bejirim chinni ko'zichada boda. Lekin ovqatdan shubhalangan Mirzo Ulug'bek hanuz tuz totgani yo'q. Faqat qumg'ondagi suvdan 1-2 qultum ichdi xolos. Mana endi ochlik va uyqusizlikdan xayoli chuvalib, shiftdagi tuynukka tikilib yotibdi. Shu 2 kecha kunduzda uning o'ylamagan o'yi, xayoli kirmagan ko'chasi qolmadi. Butun umri ma'sum bolalik chog'laridan bu ma'shum daqiqalargacha ko'z oldidan bir-bir o'tdi. Mana yoshi 55 dan oshibdi. Shundan salgam 40 yil sohibi toj bo'libdi. Va lekin baxt ne? Bu foniy dunyoga kelib ne rohat ko'rding desa tili lol. Vo ajabo. Shohlar hayoti ular barpo etgan mahobatli koshonalarga o'xshaydi. Yiroqdan gul-gul yonib ko'z qamashtiradi. Ichiga kirsang, rutubat u qorong'iligidan eting junjikadi. Uning ko'ngli taskin topadigan birdan bir maskani madrasa yo rasadxona edi. Ko'ksaroy deb atalmish bu fisqi fujur uyasidan qochib, rasadxonaning osuda xonalarida o'tadigan usturloblar yonida hududsiz koinotni tanho mushohada qiladigan mas'ud onlar edi. Allohi olam buni ham ko'p ko'rdi. Mirzo Ulug'bek o'z taqdiri haqida, Xuroson va Mavaronnahrda bo'layotgan bu g'alayon haqida o'ylarkan, nechundir yana bobosi esiga tushardi. Ha, al-qasosul minal haq. Toju taxt uchun Temuriylar orasida boshlangan bu qiyomat qoyim, bu shafqatsiz xunrezlik, bobosi ruhi ravzai Firdavsda masrur bo'lg'ay. Bobosi Amir Temurning boshqa el, boshqa uluslarda qilgan qatl qirg'inlari uchun ko'k yuborgan bir jazo emasmi? Bobosi to'kkan daryo-daryo qon, u yetim qilgan norasidalar ko'z yoshi, farzandlaridan ayrilgan volidalar faryodi uchun qaytgan bir qasos emasmi bu? Yo'q, uning vijdoni qiynaladigan yozug'i yo'q. U 40 yil saltanat tibratib, bobosi yang'liq jang-jadalning suroli nashasini surmadi. Boshqa el, boshqa yurtlarga bostirib kirib, bog'roqlarni poymol, fuqaroni talon-taroj qilmadi. Lekin bular uning zurriyotlari, uzoq Hirotdagi jiyanlari. Bular bobosining taxtiga minsa, Movarounnahr va Xurosonning holi ne bo'ladi? Fuqaroning holi ne kechadi? Uning o'z holichi. Bu savdolardan ko'ra ochiq jangda dushman bilan qilichbozlik qilib o'lsa, bearmon ketardi. Bu qanday bedodlik kim hayotining kuzagida o'z farzandi bilan olishib, umrini bunchalar sharafsiz tugatsa? U kecha shahzodaga 2 maktub yo'llab, suhbatga chaqirishni so'radi. U toju taxtdan o'z idroki va ixtiyori bilan voz kechmoqqa azm qilganini shahzodaga aytmoqchi va undan yolg'iz bir narsani, qolgan 5 kunlik umrini ilm ma'rifatga bag'ishlashiga imkon berishini so'ramoqchi edi. Keyin agar shahzoda quloq solsa, otalik nasihatini bermoqchi, insof va adolatga chaqirmoqchi edi. Yo'q, har ikkala maktub javobsiz qoldi. Bu oqbadar o'g'ilning muddaosi ne? Yana qanday shumlikni boshlamoqchi? Taxt azmida hech narsadan tap tortmagan bu ko'rnamak o'z padarining joniga qasd qilmoq niyatida emasmi? Yo'q, Mirzo Ulug'bek o'limdan qo'rqmaydi.
o'lim haq, parvardigori olam. Va lekin yomon bo'lsa-da, o'z pushti kamaridan yaralgan bu johil farzandining taqdiri ne bo'ladi? O'z qiblagohining joniga qasd qilib, padarkush degan mashum nom olib, abadul abad badnom bo'lmasmi? Xonaga birov kirdimi? Yo eshigi g'ichirladimi? Mirza Ulug'bek ko'zini ochdi. Ostonada paydo bo'lgan Yasovul orqaga chekinib, tanish semiz Bakovulga yo'l berdi. Bakovulning qo'lidagi og'ir barkashda qip-qizil pishgan ikkita patir, bir tovoq osh va bir choynak choy bor edi. Bakovul bosh egib ta'zim qildi-da, barkashni xontaxtaga qo'ydi. Shoshilmay sovib qolgan kaboblarni yig'ib oldi. So'ng indamay orqasiga tisarlarkan patirga imo qilib ko'zini qisdi. Mirza Ulug'bek uning imosiga tushuna olmay bir patirga, bir bakovulga qaradi. Lekin bakovul indamadi. Ayg'oqchi bor degan ma'noda eshikka imladi-da, yana patirga ishora qilib chiqib ketdi. Bu qari bakovul nima demoqchi? Niyati pokmi? Yo uni bir baloga mubtalo qilmoqchimi? Boshi ger-ger aylangan Mirza Ulug'bek patirga qaradi. Yaxshi pishgan issiq patirning totli hidi dimog'iga gup etib urib, og'zining suvini qochirdi. Mirza Ulug'bek patirni olib ushatdi. Ushatdi-yu, hayron bo'lib qoldi. Patirning orasidan naycha qilib o'ralgan bir qog'oz chiqdi. Mirza Ulug'bek yuragi shig' etib qog'ozni ochdi. Imzo chekilmagan. Noma'lum kimsa unga Haq taoladan inoyat tilab, Dorus saltanada bo'layotgan hodisalardan voqif qilgan va bir maslahatni o'rtaga tashlagan edi. Uning yozishicha, shahzodai valiahd Dorus saltanani zabt etib, Ko'ksaroyga kirishi bilan qiyomat qoyim boshlangan. Kecha masjidi jomida xutba o'qilib, Mirzo Ulug'bek Mavaraunnahr g'animi deb atalgan va toju taxtdan judo qilingan. Xutbada Mavaraunnahr sultoni deb shahzodaning ismi zikr qilingan va uning nomida pul zarb etilmoqqa fatvo berilgan. Shahzoda bu kunlarda ko'p zoti shariflarni, Mirzo Ulug'bekning ko'p navkarlari va sarkardalarini hibsga olgan. Qarshilik qilganlar esa qatl etilgan. Shahzoda uni, Mirzo Ulug'bekni Makka-yu Mukarramaga hajga yubormoqqa jazm qilgan. Lekin xutbada Sayyid Abbos degan bir kimsa xonga yukunib, a'lo hazratlaridan xun dovlagan. Zero Ulug'bek hazratlari uning padari buzrukvorini begunoh qatl qildirgan emish. Bu diyonatsiz kimsaning soxta dovini Qoziyul Quzzot hoja miskin janoblardan boshqa bir kimsa, hatto shahzodaning o'zi ham rad qilmagan. Alqissa uning hayoti qil ustida turibdi. Shu bois noma'lum kimsa unga qochmoqni maslahat qilgan. Basharti on hazratlari bu maslahatni maqbul topsa, Bakovulga ishora qilmoq lozim. Bakovul posbonni dori bilan uxlatib, Mirzo Ulug'bekni Ko'ksaroy tagidagi lahmdan olib chiqadi. Mirzo Ulug'bek maktubni o'qib tugatmasidanoq o'rnidan turib ketdi. Uning ko'ngliga kelgan birinchi fikr tuzoq bo'ldi. Ha, shahzoda unga tuzoq qo'ymoqda. Qochmoqqa azm qilsa, Bakovulga ishora qilar ermish. Bakovul posbonga dori berib, uni ko'ksaroy ostidagi lahmdan olib chiqar ermish. Vo ajabo, bu lahmni shahzoda bilmas ekanmi? Unga o'z posbonlarini qo'ymagan ekanmi? Ha, bu tuzoq. Shahzoda. Yo'q, amirlar qo'ygan azozil tuzog'i. Mirzo Ulug'bek hayajon ichida xonani bir aylanib chiqdi. Banogoh ko'zi ushatilgan patirga tushib, ko'nglidan yana o'sha fikr o'tdi. Og'u. Ha, bu ovqat, non, chinni ko'zichadagi boda hammasi zaharlangan. Hammasiga og'u solingan. Niyatlari uni zaharlab o'ldirmoq, dedi Mirzo Ulug'bek. Dedi-yu, xayoliga yana bir fikr kelib, ma'yus jilmaydi. Alhol, unga baribir emasmi? Kindik qoni to'kilgan suyukli yurtidan judo bo'lib, yot ellarda, olis, musofir yurtida darbadar kezganidan, yoxud boshini Sayyid Abbos qilichi kesganidan og'u ichib o'lgani maqbul emasmi?
Mirzo Ulug'bek bir piyola bodani to'ldirib, ko'tarib yubordi-da, bir burda non chaynab, xonani sekin aylana boshladi. Mayli, og'u bo'lsa bo'lsin. Agarchi nobakor farzandi og'u berib uni o'ldirmoqqa qasd qilgan bo'lsa, niyatiga yetsin. Va lekin bu sirli nomani yo'llagan, uni qochirmoqqa jazm qilgan kim ekan? Suyukli shogirdi Ali Qushchimi? Yo Mavlono Muhiddinmi? Yo'q, bu xatarli tadbir ilm ahli qo'lidan kelmas. Bu xatarli ishga jazm qilsa, bobo Husaynday navkarlari jazm qiladi. Va lekin yo'q, u qochmaydi. Qochganda qayga boradi? 40 yil hokimlik qilgan Movarounnahrdan qochib gadolik qiladimi? Unga hech narsa kerak emas. Na toj, na taxt. Barini shahzodaga topshiradi. Olsin. Davri-davron sursin. Faqat uni tinch qo'ysa bas. Mirzo Ulug'bek qalbini chulg'ab olgan alamli duddan bo'g'ilib, xonaning o'rtasida to'xtadi. U endigina xonaga qorong'i tushganini, shiftdagi tuynukchadan quyilib turgan bir hovuchgina nur so'nib, kaftdekkina osmonda milt-milt yulduzlar yonganini ko'rdi. Yulduzlar. Mirzo Ulug'bek ko'ngli bir xil bo'lib osmonga tikildi. Yo tavba. U yulduzlarni yaxshi tanimadi. Qorong'i tuynukda milt-milt etgan qaysi sitora? Dubba Akbarmi yoki boshqa yulduzmi? Osmondagi har bir yulduzni nom-manom biladigan munajjim unga ne bo'ldi? Ko'zining nuri so'nib qoldimi yo zehni xiralashdimi? Mirzo Ulug'bek xayoli chuvalib ketayotganini sezib, joyiga borib yonboshladi. Yonboshlashi bilan eshik ochilib, boshlarida dubulg'a, qo'llarida yalang'och qilich ikki sipoh kirib keldi. Ikkovi ham ot yuzli, o'ng quloqlariga isirg'a taqqan balxiy sipohlardan edi. Sipohlardan keyin surmarang salla o'ragan zanjiday qop-qora notanish yasovul kirib, ta'zim qildi va jimgina eshikka imladi. Mirzo Ulug'bek zanji sifat yasovulning betakalluf harakati uyg'otgan g'azabni ichiga yutib, egniga suvsar po'stinini tashladi. Hovli zimiston. Kungurador devor bilan o'ralgan ko'k saroy, maqbaralarga o'xshash tepasi gumbaz, muazzam binolar, soqchilar turgan burjlar va yuksak minoralar, hatto janub tomondagi haram koshonalari. Hammasi jimjit va qorong'i edi. Faqat eng chekkadagi koshona darichasida ojizgina bir shula miltirab turardi. Mirzo Ulug'bekning esiga ko'zlari butaning ko'zlariday mo'ltirab turadigan bibi yulduz tushib, yuragi cho'x tekkanday jaz etdi. Buta ko'zli mayus kanizak Mavlono Muhiddinning darsxonasida ta'lim olgan muslimalardan edi. U haramda ham o'z xonasidan chiqmay mutolaa qilar, uzun qish kechalari Mirzo Ulug'bekning risolalarini oqqa ko'chirar, bo'sh vaqt topsa she'rlar yozardi. Tirik jon qahraton sovuqda issiqqa, olovga intilganday Mirzo Ulug'bek ham yuragi g'am anduhga to'lib, hech qayoqqa sig'may qolganida mayus ko'zli shu ma'sumaga intilar, uning muloyim tabassumini ko'rib, uyatdan yuzlari lov-lov yonib o'qigan she'rlarini tinglab, ko'ngli xiyol taskin topar, ovunar edi. Ko'zlari mayus, qalbi mehrga to'la bu kanizak Mirzo Ulug'bekka qarigan chog'ida hayot inom etgan bir oftob edi. Bu oftobni yana bir ko'rmoq, uning iliq nuriga dilpora yuragini tutib, bir lahzagina orom olmoq nasib bo'lurmi, yo'qmi? Mirzo Ulug'bek qorong'ida zaif miltiragan shuladan arang ko'zini ochib, salomxona tomon yurdi. Salomxona charog'on edi. Gir aylantirib qo'yilgan baland kursilarda hammasi birday. Mavu to'z zarbof ton ustidan oq shoya rido kiygan, boshlariga simobiy oq salla o'ragan ulamo o'tirardi. Eshikda Mirzo Ulug'bek ko'ringanda ulamolardan ba'zilari shosha-pisha o'rinlardan turishdi. Lekin to'rda, boshqalardan balandroq kursida tasbih o'girib o'tirganlar, qilich taqqan amirlar Hazrat Xomushning qahrli nigohi ostida qayta joylariga cho'kdilar. Mirzo Ulug'bekning xayolidan Shayxul Islom Burxoniddin qayda? Dorus Saltana, Qozi Yul Qizzoti, Xoja Miskin janoblari-chi degan fikr o'tdi. Hazrat uzun, nozik barmoqlari bilan go'yo har bir tolasiga jilo berganday yaltillagan oppoq soqolini silab, bandayi ojiz Muhammad Tarag'ay dedi. On hazratlari so'zini qo'shmay.
Dorus saltana ulamo va amirlarining bu dargohga yig'ilmog'idan murodi Allohning inoyati bilan Movraunnahrga sultoni Salotin bo'lgan shahzodai valiahdning amri oliylari va ulamolarning fatvolarini Mirzo Ulug'bek kinoyali kulmoqchi bo'ldi, lekin kula olmadi. Yuragini larzaga solgan ichki tug'yon uning irodasidan ustun kelib, yuzi burishib ketdi. Ha, hazratim, fatvo mubohara qilmoq uchun ilmdan ogoh bo'lmoq kerak. Nadomatlar bo'lg'ay kim, bu murofaga aqli zukko ulamolar emas, ilmu ma'rifatdan yiroq johillar yig'ilib tur. Zero kim, o'g'il bilan ota o'rtasiga nifoq solib, farzandni o'z padariga qayrash gunohi kabir emasmi, hazratim? Shifta qubbasimon muhtasham xona yana g'alati guvillab ketdi. Hazar, al-hazar degan xitoblar yangradi.